Assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga. Ko'rib turganingizdek, seximizda gazoblok g'ishtlarni ishlab chiqarish jarayonida video lavhalarimiz do'stlar, laykni bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Videolarimizni unda biz boshladik. Do'stlar, bu seximizda liniyaviy holatda, mana bunday liniyaviy holatda gazoblok g'ishtlar ishlab chiqariladi hamda mana bunday holatda qoliplariga mishalka orqali kuyilyapti do'stlar. Qo'yingki, bu liniyaviy holatimizda 30 ta qolip bo'lsa, bir kishi bemalol ishlayapti do'stlar. Charchab qolib netgan yo'q. Ishchi kuchi ham oz bo'ladi liniyaviy holatda do'stlar. Kimgadir ko'rib turganingizdek mana shunday gazoblok stanoklari kerak bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlariga murojaat qilasizlar do'stlar. O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanovkalarimiz bor. Tushunmagan akalar kelib shu seximizda o'zlari kuyib, o'rganib, bemalol xotirjam men usta bo'ldim desa, komplektlarni tayyorlab beraveramiz. Yotoq joylari bor do'stlar. Mana holat shu shulkasi bo'lsa, bu liniyamizda quritish jarayonlaridagi qatorlarimiz bo'ladi do'stlar. Hamda mana bunday holatda poddomlarga quritib, klientlarga zakazlari mana Xudo xolasa yetkazishda davom etmoqdamiz. Ko'rib turganingizdek hamda stanok so'ragan akalarimiz stanoklarimiz, reska so'ragan akamizga reskalarimiz, mana bunday reskalarimizda 20, 30, 60 razmerda diagonallari hamma joyida Xudo xolasa javob bo'ladi do'stlar. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz, aloqaga chiqaverasizlar. Komplektlar tayyor qilib qo'yganmiz.